hurmatli do'stlar o'tgan oy hammamiz guvoh bo'ldik shu Kiwi bankni litsenziyasini rossiyada olib qo'yishdi shu Kiwi bankga tegishli kontakt tizimi bor bu tizim orqali ko'p mehnat muhojirlar o'z vataniga pul yuborib turishardi har oy aynan shu bank litsenziyasini olib qo'ygan kuni vatanga pul yuborgan mehnat muhojirlar afsuski shunday vaziyatga duch kelishdi ular yuborgan pullari uyga yetib bormadi va bu yerda ham qaytib olishga imkoniyat yo'q bu aynan shu kontakt tizimidan shu o'zbekiston tojikiston qirg'izistonga pul yuborganlar va kivi tizimida shu koshelyokka ega bo'lgan mehnat muhojirlar endi bu bizning aka ukalarimiz opa singillarimiz qanday qilib o'z pulini qaytarib olishni bilishaolmayapti shu uchun bugun bu haqida biz sizlarga batafsil video olganmiz videoga o'tishdan oldin men yana bir marta aytmoqchiman shu rossiyadan siz pul yuborayotganingizda masalan shu kontakt orqali yuboryapsizlar bu kontakt tizimini xo'jayini u kiprda turadi bu rossiya va bir chet el fuqarolariga tegishli tizim hozir pullarni olish uchun ancha muncha rossiyada odamlar qiynaladi yuguradi aynan shu uchun men har doim maslahat beraman sizlar rossiyadan vatanga pul yubormoqchimisizlar o'zbekistonga tegishli tizim orqali yuboringlar eslataman o'zbekistonda o'zini bir maxsus tizimi bor bu azia Express deyiladi agarda de xudo saqlasin bu tizim bilan bir narsa bo'lsa siz o'zingizni pulingizni o'zbekistonda yoki rossiyada qaytarib olishingiz mumkin aynan shu tizim orqali o'zbekistonga pul yubormoqchi bo'lsanglar sizlar mir привилегий приложенияs yuklab olinglar hozir shu yerdan silka chiqadi va shu yerdan qulay kursdan promokod o'zbek terganingizdan keyin bemalol o'zbekiston tojikiston qirg'izistonga pulni yuborsanglar bo'ladi va kesilar, alaikum, xamizde, kontakt tizimi bilan bo'lgan vaziyatga sizlar hech qachon uchramaysizlar assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar ushbu video lavhamizda kontakt ilavası, geyi, kimdir, geyi, pul o'tkazish ilovasidagi ro'y bergan muammolar haqida gapirib o'tamiz ko'pchilik vatandoshlarimiz shu kontakt pul o'tkazish ilovasi orqali o'zbekistonga kimdir boshqa bir davlatlarga pul chiqarishgan va pullarni oluvchilar hozirda olmayapti buning sababi shuki yigirma birinchi fevral ikki ming yigirma to'rtinchi yil rossiyaning markaziy banki kivi bankini litsenziyasini olib qo'ydi kontakt pul o'tkazish ilovasi shu kiv bankka tegishli bo'lgan ma'lum qilinishicha hozirda o'n yetti mingga yaqin pul o'tkazmalari yetti yuz million rubl miqdordagi pul o'tkazmalari muzlatib qo'yilgan agarda siz ham kontakt pul o'tkazish ilovasi orqali pulni yuborgan bo'lsangiz va hozirda pullarni qaytib ololmayturgan bo'lsangiz quyidagi harakatlarni qilishingiz kerak kivi bankni ustidan hozirda vaqtincha administratsiya belgilangan vaqtincha administratsiya deb omonatlarni sug'urtalash agentligi agentstvo по страхованию вкладов degan tashkilot tayinlangan ushbu tashkilot hozirda barcha kivi bankni klientlari kontakt pul o'tkazish ilovasi orqali pulni yuborganlardan arizalarni qabul qilyapti ushbu arizani namunasi shu agentstvo по страхованию вкладовni saytida yuklatilgan ushbu arizani siz pochta orqali to'ldirib yuborishingiz mumkin yoki shaxsan ushbu агентстvani adresi bo'yicha olib kelib topshirishingiz kerak bo'ladi buning uchun siz arizaga qo'shib e shu haqiqatdan ham sizni bank kartangizdan pul yechilganligi haqida chekni qo'shib berishingiz kerak bo'ladi o'zingizni pasportingizni kopiyasi va imkon bo'lsa shu kontakt ilovasidagi shaxsiy kabinetingizni ham skrinshot qilib berishingiz kerak bo'ladi shunday qilib hozirda shu kvi bankni litsenziyasi olib qo'yilgan vaqtdan boshlab yigirma birinchi fevraldan boshlab ikki oy davomida shunday arizalar qabul qilinadi bundan keyin ki kivi bank likvidatsiya jarayoniga kiradi bu sud tomonidan qilinadi va bu jarayonda ham ikki oy davomida arizalar qabul qilinadi likvidatsiya jarayoni kiritilgandan keyin maxsus sud tomonidan likvidator belgilanadi va ushbu likvidator barcha shu bankni klientlarini talablarini o'rganib chiqib yig'adi va bu talablarni ijro qilishni boshlaydi birinchi navbatda ushbu bankda omonat ochgan kliyentlarni talablari undiriladi ikkinchi navbatda ushbu bankda ishlagan xodimlarni talablari va uchinchi navbatda shu kontakt tizimidan kivi kashelyokdan foydalangan klientlarni talablari ijobiy hal qilinadi lekin bankni mabodo pul mablag'lari yetmaydigan bo'ladigan taqdirda bankni bankrotstva protsedurasi kiritiladi bankrotstva protsedurasi bu juda judayam murakkab jarayon bu ikki oydan bir necha yilgacha cho'zilishi mumkin shunday qilib umumiy qilib aytganda ariza berganingizdan keyin pulingizni juda ham tez orada qaytarib ololmaysiz buning uchun ma'lum bir muddat vaqt kerak bo'ladi bu ikki oydan yarim yilgacha bo'lishi mumkin yokida undan ham ko'proq vaqtni olishi mumkin agarda sizda ham shunday muammo bo'lsa va sizga yuridik yordam kerak bo'lsa hozirda shu yerdan ssilкkа chiqadi o'tib murojaat qilishingiz mumkin va bizni mutaxassislarimiz sizga kerakli hujjatlarni to'g'ri rasmiylashtirib berib ushbu agентство hujjatlarni yuborishda yordam berishlarimiz mumkin bundan keyin ham shu bank tomonidan kiritiladigan jarayonlarda ham sizni manfaatlaringizni ifodalashimiz mumkin shunday qilib ushbu mavzuga tegishli bo'lgan ma'lumotlarimiz shundan iborat agarda sizda biror bir savollar qolgan bo'lsa kommentariyada qoldiring va biz ularga javob berishga harakat qilamiz